Oqova suv va ichimlik suvi bilan bog'liq muammolar respublikamizning boshqa hududlarida ham uchrab turadi. Dasturimizga Jizzax shahridan ana shunday mazmundagi murojaat kelib tushdi. Unda aytilishicha shaharning Xalqobod mahallasidagi bir nechta ko'chalarda istiqomat qiladigan aholi vakillarini ichimlik suvi yo'llarining ta'mirlanmaganligi va boshqa bir qator muammolar bir necha yillardan buyon qiynab keladi. 2019-yilda hudud obod mahalla dasturiga tushgan, lekin odamlarning aytishicha ishlar yakuniga yetkazilmagan. Hattoki ichimlik suvi va kanalizatsiya uchun qazilgan quduqlar qayta yopilmasdan shundoqligicha tashlab ketilgan. Muxbirimiz Nabijon Ergashev mazkur murojaat bo'yicha vaziyatni o'rgandi, aholi vakillari va mutasaddilar bilan suhbatlashdi. Telekanalimizga Jizzax shahri Xalqobod mahallasida yashovchi bir qator fuqarolardan shikoyat arizasi kelib tushdi. Unda 2019-yil Xalqobod mahallasi obod mahalla davlat dasturiga kiritilgan va bu borada qator ishlar olib borilgan bo'lsa-da, mahallaning Abdulla Salimov, G'uncha, Furqat Yusupov nomli ko'chalari asfalt qilinmay, shundoq qolib ketgani va shu kabi muammolar keltirib o'tilgan. Ko'cha vakillarining so'zlariga qaraganda 2019-yil toza ichimlik suvi tarmoqlari tortilgan. Biroq shunday bo'lsa-da, aholiga suv yetib kelmagan. Yani obod mahalla dasturiga kiritilgandan beri 40% ish bajarilmagan. Ko'chalar asfalt qilinmagan, ichimlik suviga liniya tortishgan. Suv umuman natija bermadi. Mana hozir kolodislar umuman yaroqsiz holatda bo'lyapti. Nechta balla tushib ketyapti. Nechta odam mashinalar tushib ketyapti. Hamma yoqda chala-chulpa tashab ketgan firmachilar. Kolodisda ulangan joy yaxshi ulanmaganligi uchun suv toshib ketib kolodisdan uyni podvalini tagigacha suv bosib ketgan. Oxiri keyin o'sha firmachan boshliqlariga janjal qilganimizdan keyin suvni to'xtatishdi va bir yildan beri shu to'xtagan bo'yicha umuman suv qaytib ochilmaydi. Ushbu mahalladagi Abdulla Salimov nomli ko'chadagi mana bu xunuk manzara aholini qattiq ranjitgan ko'rinadi. Chunki mahalla fuqarolari bu kabi muammolarni bartaraf etishda yordam so'rab bormagan yuqori korxona tashkilotlari va qoqmagan eshiklari qolmagan. Mana bu yerda hozir bir qo'shnimiz ko'chani kavlab qo'ydi shu achchig'idan, shu asfalt qilib bersin. Bo'lmasa asfalt qilmaydi, hamma yog'im chang bosib ketdi deb. Mana o'tayotgan mashinalar qiynalyapti ko'chadan. Shu chang loy, ertaga loy bo'lsa hamma yog' loy, hozir chang. Biz bu masalaga oydinlik kiritish maqsadida Xalqobod mahalla fuqarolar yig'ini raisi Norpulat Roziqov bilan uchrashishga qilgan harakatlarimiz besamara ketdi. Sababini esa o'zingiz ham tushunib turgan bo'lsangiz ajab emas. Shu orada xalq deputatlari Jizzax shahar kengashi deputati O'g'iloy Sidiqova biz bilan uchrashdi va savollarimizga u kishidan quyidagicha javoblarni oldik. Haqiqatan aholi menga bir necha marotaba o'sha yozma shikoyat bilan chiqishgan. Mana shu Abdulla Salimov ko'chasida mana bir oy, ikki oydan beri juda ham mojaro kuchayib ketyapti. Bu mojaroning asosiy sababi shuki, aholida yashaydigan fuqarolar tomonidan asosiy yo'lni mana ko'ryapsiz, o'zingiz ham 20 santimetr, 30 santimetrgacha chuqurlikda qazib, o'sha yo'lni to'sib qo'yishgan fuqarolar tomonidan, xonadon fuqarolar tomonidan. Ular aytishibdiki, mana shu yerda asfalt bo'lmaganligi sababi bizani uyimizga chang kirib ketyapti, turpoq kirib ketyapti. Shuni hisobiga biz mana shu yerda mana shunday shu hatto yarim metrgacha bo'lgan chuqurlikda chuqur qazidik degan fikrlarni bildirishdi. 3 kun oldin mana shu yo'lni asosiy yo'lni to'sib, shlagbaum qilib, qizil lattalarni boylab qo'yish jarayonida men o'zim shu jarayonda ishtirok etdim. Tez yordam mashinalari o'tishga qiynalganligi yoki bo'lmasam qayerdadir yong'in chiqsa, shu pajarni mashinalar kelishi mana shunday kelgan vaqtda bu yo'lni to'silishi albatta noto'g'ri ekanligini men tushuntirishga harakat qildim. Ichki ishlar sektor rahbarimiz Akmal Bahodirovich o'zlari mana hozir kelyaptilar. Biz birgalikda hozirgi bu muammoni zudlik bilan hal qilamiz. Furqat Yusupov nomli ko'cha ham 2019-yil Obod mahalla davlat dasturi asosida asfalt qilingan bo'lsa-da, shu yili kanalizatsiya tarmoqlarini o'tkazish maqsadida ko'chaning bo'yiga qarab 3 metr asfalt qilingan joy buzilib, quvurlar ko'milgan. Bir so'z bilan aytganda, ko'chaning yarimi asfalt, yarimi tuproq holatida yotibdi.
svet o'chgan zahoti Jizzax shahridagi 9 etajli domlarni kanalizatsiya shu yerdan toshib chiqadi. Kasalliklar ko'payib ketdi, mollar shu yerdan suv ichadi. Bolalarimiz o'ynab bilmasdan o'ynab shu yerdan gepatit kasalligi ko'payib ketdi. Mahalla bo'yicha o'sha paytda eng ko'p bizani mahallada kishi kasallik ko'payib ketgan edi. Xudoga shukr prezidentimizga rahmat. Yo'llarimizni dasturga tushirib, asfalt qilib berishdi. Kanalizatsiya uchun yo'llar kavlanib, kanalizatsiyalarni ko'mib berishdi. Juda xursand bo'ldik buning uchun. Yo'llarni quruvchilarimiz kavlab berdi, ammo yopib berishmadi. Mana o'zingiz ko'rib turibsiz. Hozir yoz bo'lgani uchun chang tuzon bo'yotibdi. Telekanalimiz orqali ko'tarilgan ushbu muammolarni mutasaddir rahbarlar, Jizzax shahar hokimligi mutasaddilari chuqur o'rganib, Xalqobod mahalla ahliga yordam qo'lini cho'zadilar degan umiddamiz. Biz tez kunlarda bu mavzuga yana qaytishni va aholining mamnuniyat ila aytgan dil izhorlari xususida lavha tayyorlashni niyat qildik.